Boeing 747 samolyoti soniyasiga 4 litr, 10 soatlik parvozda roppa-rosa 144 ming litr yoqilg'i sarflaydi. Qo'rqinchli-a? Yoqilg'i xarajatlari aviakompaniya umumiy xarajatlarining taxminan 1/3 qismini tashkil qiladi. 2016-yil yanvar oyida Brent neftining barrel narxi $30 dan past edi. 2024-yil fevral oyida esa $83 atrofida. Bularning barchasi birlashganda aviakompaniyalar kamroq yoqilg'i sarflashni xohlaydilar. Buning yo'li esa samolyotlarni ozdirish. Yoqilg'i sarfi va samolyot og'irligi o'rtasidagi oddiy bog'liqlik quyidagicha. Bir xil turdagi ikki samolyotdan yengilrog'i kamroq, og'irrog'i sezilarli darajada ko'proq yoqilg'i sarflaydi. Buni avtomobilingiz 100 kilometrda 6 litr yoqilg'i sarflayotgan paytda ichini to'ldirib olsangiz yoki tirkami biriktirsangiz 8 litr sarflashni boshlashiga o'xshatishimiz mumkin. Muhandislar buni marjinal yoqilg'i yoqish tezligi yoki yoqilg'ining vaznga nisbati deb atashadi. Hozirgi vaqtda zamonaviy samolyotlarning o'rtacha marjinal yoqilg'i yoqish tezligi qiymati har 1000 kilometrga har 1 kilogramm vazn uchun 0.2 kilogramm. Misol uchun, agar siz Berlindan taxminan 1000 kilometr uzoqdagi Parijga uchmoqchi bo'lsangiz va og'irligingiz 85 kilogramm bo'lsa, 0.2 ni 85 ga ko'paytirib, faqat siz uchun har 1000 kilometrda 17 kilogramm yoqilg'i sarflanishini bilib olasiz. Keling aviakompaniyalarning samolyotlarini ozdirish uchun qiziqarli va noodatiy usullarni ko'rib chiqamiz. 1987-yilda American Airlines salatlardan bir donadan zaytunni kamaytirdi va har bir samolyot uchun yiliga $40,000 tejab qoldi. Bu ishni ikki o'lchovda o'ylash kerak. Ham xarid qilingan zaytun miqdori kamaydi, ham samolyotlar yengillashgani sayin kamroq yoqilg'i sarfladi va pul cho'ntakda qoldi. 2008-yilda Northwest aviakompaniyasi samolyotda ichimliklar bilan birga beriladigan limonlarni 10 bo'lak o'rniga 16 bo'lakka bo'lishni boshladi va yiliga $500,000 xarajatning oldini oldi. United aviakompaniyasi o'zining Hemisphere jurnali chop etiladigan qog'oz sifatini o'zgartirdi. Har bir jurnalning vazni taxminan 30 grammdan kamaytirilib 195 grammga tushirildi. Hech narsani o'zgartirmaydigandek tuyuladigan bu kichik o'zgarish aviakompaniyaning yiliga 170 ming gallon yoqilg'i tejashiga sabab bo'ldi. Bu hisob qanday amalga oshirildi? Aviakompaniya 744 ta samolyoti bilan kuniga 4500 ta reysni amalga oshiradi. Biz 179 yo'lovchi tashiydigan Boeing 737 samolyotini ko'rib chiqaylik. Jurnallardagi yengillashish har bir parvoz uchun taxminan 5 kilogrammga to'g'ri keladi. Samolyotlar tomonidan 1 yil ichida amalga oshirilgan sayohatlar soni haqida o'ylasangiz, kichik o'zgarishlar katta farqlarni keltirib chiqarishini tushunasiz. United shuningdek 2017-yilda samolyotlarda parfyumeriya, shokolad va spirtli ichimliklar kabi bojsiz mahsulotlarni sotishni to'xtatdi va har yili 5 million litr yoqilg'i tejab qoldi. Hindistonning arzon chipta sotuvchi low cost aviakompaniyasi Go Air ayollardan o'rtacha 15-20 kilogramm og'irroq bo'lganlar uchun erkak bort kuzatuvchilarni ishdan bo'shatib, faqat ayollarni ishga olishni boshladi. British Airways Boeing 747 va 777 samolyotlarida hojatxona quvurlarini tozalashdan so'ng yillik yoqilg'i tejamkorligi 635 ming funt sterlingga yetdi. Ryanair bort jurnalining o'lchamini A4 dan A5 ga o'zgartirdi va bortga olinadigan muz miqdorini kamaytirdi. Ular 2012-yilda o'rindiqlarning qo'l suyanchiqlarini olib tashlashga qaror qilishgan bo'lsa-da, reaksiyalar tufayli bu fikrni amalga oshirisha olmadi. Air Canada va Avstraliyaning Qantas kompaniyasi qit'a bo'ylab quruqlik ustidagi va qirg'oqdan 90 kilometrdan ko'proq uzoqlashilmaydigan parvozlarda ba'zi samolyotlardan qutqaruv jiletlarini olib tashladi va o'rniga odatda kemalarda ishlatiladigan cho'kmaydigan o'rindiq yostig'idan foydalanish kabi qiziqarli tejamkor variant qidirdi. 2013-yilda Samoa Air yo'lovchilardan vazniga qarab to'lov oladigan dunyodagi birinchi aviakompaniya bo'ldi. Hali shoshmay turing, eng qizig'ini endi eshitasiz. 2009-yilda Yaponiyaning All Nippon Airways kompaniyasi yo'lovchilarni samolyotga chiqishdan oldin hojatxonaga bo'lgan ehtiyojini qondirishga undaydigan tadqiqotni boshladi. Samolyotga chiqish eshigi oldiga joylashtirilgan aviakompaniya xodimlari yo'lovchilarga hojatxonaga borishni eslatib turishgan. Yo'q, hazillashmayapman. Texnik nuqtai nazardan bu g'oya aslida ajoyib edi. Endi o'ylab ko'ring, Germaniya Myunxendan 3000 kilometr 4 soat uzoqdagi Misr Xurgadaga parvoz qiladigan 189 yo'lovchi Boeing 737 ga o'tirishdan oldin o'rtacha 250 ml ni aeroportda qoldirib ketsa, samolyot 47,25 kilogramm yengillashadi. Bu esa har 1000 kilometrga taxminan 9,45 kilogramm yoqilg'ini tejashini anglatadi. Endi biz buni uchish masofasiga ko'paytirsak, jami 28,35 kilogramm
yoki 21 litr yoqilg'i tejaganini va har 1 kilogramm samolyot yoqilg'isi taxminan 3,15 kilogramm karbonat angidrid ishlab chiqargani uchun o'sha parvozda 89,3 kilogramm karbonat angidrid chiqishining oldi olingan va 10,29 yevro tejalgan. 10 yevro uchun shuncha ovoragarchilikka arziydimi desangiz, kattaroq rasmga qarashimiz kerak. 2019-yilning o'zida 8,5 trillion yo'lovchi kilometr parvoz qilingan. Bu shuni anglatadiki, birinchi hisob-kitobda qo'llanilgan qiymatlarga rioya qilgan holda, agar har bir yo'lovchi samolyotga chiqishdan oldin 250 ml xalos bo'lganida, jami 425 ming tonna yoqilg'i tejash mumkin edi. Endi bu 314 million litr yoqilg'i, 154 million yevro va 1.3 million tonna karbonat angidridga teng. Deyarli barcha aviakompaniyalar salonda yupqaroq va yengilroq o'rindiqlardan foydalanishni boshladi. Shunday qilib, samolyotga ko'proq o'rindiqlarni joylashtirishga muvaffaq bo'lishdi. Keng oyoq masofali o'rindiqlar esa qo'shimcha haq evaziga sotila boshlandi. Kokpitlarni qog'ozsiz qilish ham xarajatlarni kamaytirish uchun qo'llaniladigan usullardan biridir. Og'irligi o'nlab kilogramm bo'lgan uchuvchilarning kitoblari, xaritalari va hujjatlari planshet va iPadlarga o'tkazildi. EasyJet qog'ozlar o'rniga planshetlardan foydalangan holda yillik 312 ming funt sterling yoqilg'i tejashga erishganliklarini e'lon qildi. Samolyotdagi suv baklarini kamroq to'ldirish, parvozdan oldin va qo'ngandan keyin taksini faqat bitta dvigatel bilan amalga oshirish, yengilroq gilam, patnis, idish-tovoqlar va aravacha kabi oshxona buyumlarini yengillashtirish, yostiq va adyollar sonini kamaytirish ham aviakompaniyalar tomonidan qo'llaniladigan ba'zi usullardan. Endi sizga nimaga adyol yetmay qolganligini bilasiz. Yo'lovchi samolyotlarining aksariyati oq rangga bo'yalganligining asosiy sabablaridan biri og'irlik va tejamkorlik. Bo'yoq samolyotning og'irligiga 250-550 kilogramm orasi hissa qo'shadi. Bo'yoq tufayli samolyotning ortiqcha og'irligi ko'proq yoqilg'i sarflashini anglatadi. 550 kilogramm taxminan 7 yo'lovchining pul to'lamasdan sayohat qilishi bilan teng. Samolyotni bo'yash narxi 50 mingdan 200 ming dollargacha o'zgarib turadi. Ikkita oyna tozalagich o'rniga yomg'ir qaytaruvchi oynalardan foydalanish ham vazn kamaytirish uchun usullardan. Oyna tozalagichlarini o'rnatmaslik og'irlikni unchalik ham kamaytirayotganga o'xshamaydi, lekin aerodinamik surtilishni kamaytirgani uchun ham uzoq muddatda foyda beradi. Bu usuldan reaktiv yo'lovchi samolyotlarida foydalanilmasa ham, ko'proq mintaqaviy yo'lovchi samolyotlari, biznes jetlari va turboproplarda qo'llaniladi. Ishlab chiqaruvchilar yangi avlod samolyotlarini ko'proq texnologik tizimlar bilan jihozlashadi. Ishlab chiqarish bosqichida yengil, lekin juda bardoshli bo'lgan polimer kompozitlardan foydalanishadi. Shunday qilib samolyotlar ancha samarali bo'ladi. Yoqilg'i iste'moli sezilarli darajada kamayadi. Agar siz samolyot dvigatelining og'irligini 450 kilogrammga kamaytira olsangiz, yoqilg'ini 1% ga tejashingiz mumkin. Albatta, bu o'zining iqtisodiy hissasi bilan birga atrof muhitga yetkazilayotgan zararni kamaytirishda ham jiddiy ahamiyatga ega. Qisqasi, aviakompaniyalar o'rindiq sotmaydi, og'irlik sotadi. Shuning uchun ortiqcha yukingiz uchun qo'shimcha haq so'rashganida hayron bo'lmang. Shunaqa gaplar.